Assalomu alaykum, Рыбаки Хорезма. Bugungi reportajimiz Balıkçılar Dünyası magazini sizlere görsətədən taza tovarlarımız var. Əvvəlki yıldan bahalardan arzanlab, amma əvvəlki yıl nechik baha aytgan bo'lsak, shundan bahalar arzonlarlar ham bor içinde. Har xil vajlarimiz boshlanib, reportajlarni endi reportaj qilamiz shularni. Xudo xohlasa, ko'rasizlar. Yoqsa kelib olaverasizlar. Yana palatkalarimizdan boshlaymiz. Bu palatkamiz 3 слой li palatka bo'ladi. 220 220, 240 240, 2'ye 2'lik razmeri bo'ladi. Balandligi 215. Shu balandini adam. Uni ko'p odam biladi. Bir taraflama ход, ikki oynasi bor. 2'ye 2'liki razmer 2 million 300 edi, 2 milliona tushdi. 220 220si, 220 220 razmeri, ikki yon tarafdan ход lari bor. 2,5 million edi, 2 million 200 ga tushdi. Ana baholari. Keyingi palatkamiz 3 слой bor. Balandligi necha, Sarvar, buni 2,5 mi? 2,5, 2 metre 4 metrlik. Qaranglar, buni yaxshilab ko'ringlar. Ikki tarafdan ход i плюс uchinchi tarafi полный darvoza degan, Xivon darvozasi ochilgandan ochilib навес bo'lib turadigan taraf. Сетка si ham bor. Yozni kuni ham ochib o'tirilaveradi. Bu yer diklanadi полный. Mana shu bir bo'laki diklanadi uni. Hozir ko'rsatamiz yerini. To'rt tarafda oynasi bor. Na chiqaradan буржуйка mo'ri chiqaradan ход i bor. Ina. Bu yerda diklanadi ish taraf. Буржуйка chiqaradan yana ход i bor. Yana o'zini nasi bor qo'yadan. To'rt taraflama oyna. Yozni kuni xohlasangizlar shu oynani razmerida сетка qilib turib, yopishib turadi. Buni eldini навес ini ochmasa, yana 3 eshik, bunda bir eshik, bir eshik, bunda ikki eshik, aranda 3 eshik. Ana 3 eshik. Buni avvalgi bahasi yodlaringizda bo'lsa, boshlagan vaqtda 5 million edi bu palatka. 5 milliondan. Keyin 4,5 milliondan satdik. Yana ham поступка bo'ldi, zo'r keldi. 4,5ga tushirdik. Hozir bu yil endi yana baho tushirdik. 4 million 200 ming so'm etib qo'ydik. Palatkani iç yanından görünüşü, кармашка, bir кармашка, ikki кармашка si bor, ikki yonda vajlarni qo'yadan, yine aynalari. Дымоход i bor pastdan, xohlasangizlar ko'chada balon qo'yib, буржуйка ni yoqaman desangizlar, propan bilan balon qo'yib, шланг ga kirgizadigan yerlari, hamma narsasi yine. Palatkani agar ikki odam bo'lsa, 1 minuta сборка, разборка si, u 1 minut vaqtlaringiz yetadi. Dimon sat, зонтовый, зонтик bu. Dup dup ochiladi, yana shularni tortsangizlar beklanadi, italasangizlar ochiladi. Shundan palatka yana. Endi qovunvajlarni ko'rsatamiz. Har xil razmerlaridan bor, kelaverasizlar do'konda. Baholarni aytdik yana. Yana sumkasi, bunda yana 2'ye 4likni sumkasi. Дополнительный eshik, yani oyna joylarini сетка si bu, yozg'i сетка si. Bunda nani mo'ri joyiniki yonmaydi. Yonmaydi materiali. Keyin Kazıkı, nesi, qazıqı, ipi, eldeni навес ini eldan, turbası. Ha, навес ni diklab turadigan turbasi bu yana. Yana o'zini komplektida bor narsalar yana. 4 dona jinni oyna сетка si yana сетка lari bor. Oyna joyini ochib, aytib qo'yasizlar, дополнительный yana probka nalari bor bunlar. Keyin xohlasangizlar forma bo'yicha ham заказ lar, xohlagan razmerda охотник lar uchun камышевый цвет da yana ishladi. Xalafaydir. Chan bamazillarni qo'yib, har xil narsalardan xalani yatib, xalan razmerda tikib beriladi. Razmerga qarab baho chiqaveradi. Xohlasangizlar yomg'ir o'tilmaydigan плащёвка lar bo'ladi. Shu razmer, shunday цвет da. Qamishni orasida ov qiladigan odamlar shular uchun. Har xili nalarimiz bor. Yana buni зимний минус 40 degani, минус 30 degani har xil formalarimiz bor. Kelib ko'raverasizlar. Baholari 800 ming so'm, 700 ming so'm, 4 milliongacha formalarimiz bor. Фабричный lar bor formalarni. Спальный мешок desangizlar, спальный мешок larimiz bor yana. Yana спальный мешок larimiz ishlarini ko'ring yana мех li. Вообще bu yonlari ichi xalafaydir, usti namuna membranami? Ha, membrana usti, ya'ni izg'ar suv o'tmaydidan, yomg'irda ham yotaverasizlar to'g'ri. Ustlaringizdan yomg'ir netmaydi. Eni 1 metrligi bor, 90 santimetrligi. Eni 1 metr, ha? Argi 90 santimetr. Baholarini nechik bo'ladi? 90 santimetrligi 500 000 so'm. Eni 1 metrlikda 650 000 so'm chiqadi. Ana 500-650 ming so'm. Yozda to'g'ri ichinde bir yana ya beloda to'g'ri girib izzatib kechda soat 7-8da kun botgandan girib uxladan azonga 7 yarim uxlaysan. Miqqatni so'qishmaysan. Ya yozda emasay, qishda girib yotadilar. Yozda dedim ya. Zayl yo'q. Yozdan girib yotaverasizlar. Yine palatkalarimiz razmerlari sizga nechki kerak bo'lsa 220, 220, 215 balandligi, 3 слой lisi bor mana. Keyin bunda 2 2 metre 4ligi bor. Bir слой bu. Bir слой. Осенний, весенний, yoz, kuz, bahor uchun dim zo'r. Bu 2 2 metre 2, 4 metr, to'g'rimi? Buni bahasi? Bu bir eshikli bo'ladi. Mana bahasi 1 million 800 beramiz. Ay 1 million 800. Shu ishi ya ko'rsatib turgan ulli palatkamizni bir слой lisi 1 million 800 dedingmi? Yine 1 million 800. Mana Instagramga girsangizlar, Baliqchilar dunyosi magazini profilida buni videosi bor, ko'raverasizlar. Yana ishini bor bu yoqda зимняя 1 million 600 ming so'm автономка. Bu saralkada yonadi. Saralkada yonadi, hozir ko'rsatamiz nechik bo'lishini. Yana ishvach. Yana 5 litr saralka bilan 50 soat yonadi deydi. Bu 5 litr bilan ishlatdim. 5 litr bilan 3 ночь, 4 ночь полный yonadi demak, to'g'rimi? O'ynab yana. Mana 3 ночь yonsa dim ajoyib. Yine yazık. Yana автономка полный. Palatkani ichine ko'chada turadigan sasam yo'q. Ichana temperatura bir xil bo'ladi. 250 gram. Doğru şey mi? Bir xil temperatura tutadi bu ech. Yana hozir ko'rsatamiz. Ya, xo'sh. Ishlash jarayoni. Shu bola ishlatib turibdi mana. Bu morisi badan tiyinde. Xato taqsamaydi. Ana ishi palatkani ichine ish trubkalar girib turadi, o'zi ko'chada turaveradi. Ana daq ko'rsatadigan yerlarga suqib suqib qo'y. Uzayadi bu. To'g'rimi? Mo'rlari, nelari, trubkalar uzayadan xiyli. Uzayadi, Hava. doğru palatkaga kiradi. Bu palatkada ko'chada qoladi. O'zi ko'chada turadi. Buni ishi yoqdingiz-ku, yon turibdi yine. Ishlab boshlagandan keyin o'chirajak vaqtingizda to'g'ri to'xtab bermang. Buni bosib o'chirasiz, o'zi durib 10 minutdan keyin o'zi o'chadi. Sensiz yo'qolib ketadi. Undan keyin to'xtamas. Bo'lmasa o'chirib bermang, sababi tutunni bu yana обратga urib beradi. Ana, eshitdingizlar. O buni hali sesi bor desak, O ya motopiylarning ses yo'q bunda. Ses yo'q-ku bunda umuman. Bu ishlab turibdi уже yine. Furalarniki u. Ishlab turibdi, lekin ses yo'q. Yana автономка. He. 12 Hozir 12 voltda bu, to'g'rimi? Bu hozir 220, endi 12 ni bunga taqsan ham bo'ladi. Ha, 12 ni taqsang to'g'ri bir akkumulyatorni taqib qo'yadi, ketib turaveradi. Akkumulyatorni yemaydi. Akkumulyatorni chalvoq yeydi. Qizib olincha 15 minutmi, 10 minut 12 voltdan yetib turadi. Keyin bir qizgandan keyin, shamol berib boshlagandan keyin 0,09 voltdan yeydi. Umuman akkumulyatorga zarari yo'q. Qizgandan keyin zo'r ishlaydi. Bo'ldi. Yana kimga kerak bo'lsa, bahosi 1 million 600 ming so'm do'konda bor. Chiqqan akkumulyator bilan 6 soatmi, 7 soat yapti. Yine ishlab boshladi yine. Ha, уже boshqa. Boshqa qarang yine. Shon. Av. Bo'ldi, ishlab turadi. Shundab turaveramiz. Ses yo'q-ku bunda. Ses yo'q bunda. Ha, mayli torralab yonamikan deb turadim mana. Ha, bu nima emas. Ba'zi yine ko'taraman. Yani Gradus tiklikdani nerede? Ne bunda? Qani, Ne bunda? ko'rib beraylik. Nichi? Ha, pultdan bor. Pultdan bor. Ha, o'zini pultidan tiklayverasan, ha? Ha, yotib ichanda bu ko'chada turadi. Bu trubka palatkaga kiradi. Ha, уже issi Ichanda berib yotib boshlayotir bu. ko'taraverasiz. Bu уже issi berib boshlayapti temperaturasi, ha? Hozir ko'taramiz. 15 gradus. Az 15 gradusda turibdi, ha? 15 ta. Endi bu saralka o'tdi, ha? Is chiqdi. Tiyindan tutun chiqaradigan yeri bor, ko'rib. Shura taqiladi narsa. Ikkisi taqiladi. Bunda воздух uchun yana bu Qaysi birisi qaysi taqiladi? Hozir ko'rasiz bu Ha, saralka saralka chiqib boshi tutun chiqib. Ha, chiqarib turibdi уже ana. Qaysi chiqardi? Birinchisi. Ha, shundan Yo'q, ikkisi ham chiqarib turibdi. Yo'q, birisi chiqaradi. Yo'q, ikkisi ham chiqarib turibdi. Hozir birisi chiqaradi. Qisqa Mana Ivan Chet chiqarib turibdi. Ha, bo'ldi, argisi воздух aytirib berasiz. Chiqarmin turgani uni taqib qo'yiladi. Arg'i kulishtir. Yurishdir. Bu taqiladi. Ha, Tamam. Ha, chiqish- ishlashga qarang, ishlashga qarang. Ya, bu ishlaydi. Mana buni Chiqilib gelasizlar, ina Qarang, bunga qarang, bunga. Instruksiyasi bor o'zida, ishlatib ko'rib, natib Yetti qarang, beradilar. toza qarang. Nishab ishlatishni aytadilar, yana issi berib boshladi уже bu. Bu Puflab boshladi, ha, nasi, ventilyator ishlab. Yine işi 1.5 litr bilan 3 noch. Tezlatib yotasizlar. 3 noch. Mana katushkalarni boshlaymiz yine. Katushkalardan reportajni yine Erkin. Toza kelgan postupkalarni ko'rsatadi. Endi bularni hamma biladi avvaldan bor. Stelman katushkalarni. Bularni ham nelari keldi o'xshaydi, ha, razmerlari? Necha? O'zi 3, 4, 5, 2dan boshlayapmi? 2, 3, 4, 5, 6 qadam, ha? 2000, 3000, 4000, 5000, 6000liklari. Qani endi byudjetli variantlardan ko'rsatamiz hozir. Bu qaydan bu? Al, birisini ben alamiz. Yine kayda katushkamiz. Kayda Shopee dedi. 2002. Bahası necha so'm buni? 170 ming so'mdan boshlanadi ekan. 2000liki bor. 3000, 4000, 5000. Baholari 10 ming so'm qimmatlab boraveradi ekan bularniki. Ha? Ishlatma aka, законный. Yengil. Keyingi qayda bulardan tom bo'ladi o'xshaydi. Ha? Bular keldi. Ha? Bular toza partiya kelganlari. Bular byudjetniy variant. Bundan ko'p sotildi. Bularni vaqtida kelgan vaqtida skidka etib, natijam распродажа hisobida sotildigan narsalar. Bahasi necha edi buni? 90 ming. 90 ming so'm. 3000lik ekan bu 90 ming so'm. Argı 100 ming so'm ha. Bu 3000, 4000, 5000. ha, 90, 95, 100. ha, 90 ming, 95 ming, 100 ming so'm. Yani bu Kobra'dan 10 marta yaxshi bu katushkalar. Razницасы где-то bir 20 ming, 30 ming so'm Kobra bilan, lekin bu Kobra'dan ko'p güçlü narsa. Keyingi nima bu? Bu şu Kayda firmanın Qayda firman bu? Aurora dedi ha? Qayda? Buni bahası Va 3000, 4000, 5000. razmerlari 3000, 4000, 5000, 75, 80, 85 ming. 5000 so'm. Ha, bu katushkalarimizniki. Keyingi katushka. Keyingisi Qayda Travel. Yana Qayda Travel'ni mana razmeri 3000, 4000. 3000lik, 4000liki bor ekan. 130, 140 ming so'm. Svetlarini qaranglar. Shu zo'r chiroyli ekan bular. Bu stelmanlarning baholari 200 nechadan boshladim? 210 ming, 210, 220, 230, 240, 250 ming. 2000, 3000, 4000, 5000, 6000 liklar bularni bilasizlar. Bu stelmanni ko'p odam ishlatadi. Xullas shu do'konimizga kelsangizlar, eng past baho, качествосы zo'rlari yine ishlarni aytdik sizlarga. Masalan 90 ming so'mdan boshlanib 90, 95, 100 ming so'm. Качествосы zo'r nelar bor. Keyin bu yoqda pastdagi qayda firma bular baholari necha so'm? 120'dan başladı 1002. Minglikdan ta 5000 ga ha? 6000 ga necha so'm bu? 1002, 120, 32, 130. 120, 130, 140, 150, 160 ekan. Ana shundan ketaveradi. Mana hammasini bir yondan bahosini aytib, уже bir ikki yerini bildingizda, eng past baho bilan eng baland baho qatushkalarni aytamiz yana masalan sizlar hozir. Eng baland sredniylarni aytdik. Stelmanlarni sredniy katushkalarni bahosi. Baland bahodagi katushkalarni ko'rsatamiz. Yana 500 ming so'mliklar ham bor. Masalan 500 mingliklari bor. Kichkina shunday kichkina katushkamiz bor. Buni ham bahosi necha so'm? Bir kichkina katushkalarimiz bor bilan. Qaranglar yana kichkina katushka. Kichkina katushka bahosini ko'ringlar. 650 ming so'm. Bu качестволарынан ham qaraydidan bu o'zlarini masalan качество чистин фирменный японский bular. Bu японский katushka. Yapon vaji bilasizlar. Ha, bu vajni bahosi. Koreyskiy vajlar bor, kitayskiy vajlar bor. U yetaveradi. Isteyen bular bilesnachilar oladi bu vajni. Bilesna uradanchilar dim zo'r. Uning karpayiklar bor. Ulli bu kichkina bahosi bulardan qimmat deydigan bo'lsangizlar, Bunni razmerda ishlatadigan katushka odamlar bo'ladi. Buni ishlatmaydilar. Ulli ma kerakmi deydi. Bu ham güçlü narsa. 2 kilo, 3 kilolik balıkni chust etmaydi tortib qolganda. Bahosi 400, 350 shundaylar. Lekin уллука tushgan, ko'p odam ishlatmaydi. Xullas, shu do'konga kelasizlar, o'zlaringizga qo'llaringizga tushadi yoqqanini olib bemalol ishlataverasizlar. Baholarni solishtirib ko'raveringlar любой do'kon bilan. Baholarni solishtirib ko'raveringlar. Keyin yana плитёнка larimiz bor. 8 kat deydi, 4 kat, 9 kat, 12 katlasam bor ekan ay. U yana ham shunday плитёнка lar bor, yana bir плитёнка lar boradi-ku, гладкий. Qaysi u 12 kat? Bormi, ko'rsatib bersin bir. Ine. Umuman naqtin. Necha kat bu? 12 bu. 12 kat ekan, lekin buni nozikligini ko'ringlar. Bu shunday nozik narsa. Bu suv ham tortmaydi kerak bo'lsa ham bu yine turishi. Yani размер li, har xil размер da. Bu necha metr? 500 metr deymi? 500 metr. Necha so'm bular? Bu 180 ming so'm. 180 ming so'm ekan. 500 metr. 5 катушка ga qo'ysangizlar bo'ladi uni. Yani kelasizlar, xohlagan расцветка larda плитёнка, xohlagan расцветка da леска lar bor, жилка lar. 3D deysizlarmi? Suvni rangida bilinmaydigan deysizlarmi? Go'k deysizlarmi? Har xilisidan bor yana. Baholari 10 ming, 15 ming, 20 ming, 30 ming, 40 ming metrlisi 100 metr, 150 metr, 300 metr, 500 metr har xil жилка lar bor. 1 kilometrlik ham bor ekan ana жилка ni. Baholari 12 ming so'm masalan yana. Strong degan леска lar 12 ming so'm. Ha. Tiagralar bor yana. Eng zo'r yurib turganlar yana ko'p odam biladi. Kingfisher bor. Bunda qayda firmani nelari bor. Keyin tepadan bor. Shidday deysizlarmi, Samuray deysizlarmi? Yana ham ko'p baliqchilar yaxshi ko'radigan леска lar bor edi bu yerda. ISO degan жилка. Higuain assortiment. Dim. Haddan tashqari ko'p assortiment munnivajlarni. Bu yerga yegan baliqchi o'ylanib qoladi. Qaysirini olsam ekan deb. Ikki dona vaj bo'lsa, birisi ibi yaxshi deb olib ketaverasan. Lekin bunday assortiment ko'p bo'lsa o'ylanib qoladi любой baliqchi. Ay, buni olsam nechkaga, o bundan ham zo'rmi ekan deb o'ylab yuraverasan. Shuning uchun shu hamma vaqt ishlatib yurgan леска laringizni yo bir o'zlaringizdan tajribasi kattaroq odamlar so'raysa birazim nechik леска yaxshi deb yo ishidagi bolalardan aytsangizlar, sinovdan o'tirilgan videolarni qo'yib beradilar kerak bo'lsa. Mana qayda Monster degan лишний o'zim ish vajini ishlataman. Ishi леска ni лишний o'zim mani 6 спинник imda turibdi har xil размер da. Yana man tavsiya etgan narsam ish. Kingfisher ko'pdan ishlataman, zo'r. Keyin Tiagralarni hozir zo'r yeb turibdi. Shunday ko'raverasizlar. Bunda usti pasti formalarimiz bu yana. Suv o'tmaydi. Yomg'ir nada ichana suv o'tmaydi bunda. 450 ming so'm yana. Sari цвет i bor. Ishtani bilan yana aytamiz, ishtanni ko'rasizlar. Yana ishtani bilan keyin bunday nosrangi deysizlarmi? Цвет da bor. Keyin ola bulasi bor mana qora. Yana sumkalarning цвет ida. Hozir ko'rsatamiz, yana bu yerda turibdi. Hemen ustel, yani toza ustellar bular, раскладной. Oyoqlar дополнительный qo'shiladi. Bu ustelni bahasi necha so'm ekan? 550 ming so'm. 550 ming so'm, ha? Kami bormi? Kaçta? Kelishib beriladi, to'g'rimi? Ha, kelasizlar, baho bor shu yerda. So'raysizlar, yana ikki xil balandlikda. Kursida. Emin'in kursida Ustidan chiqib o'tiraymi? Ustidan chiqib o'tiraymi? Belki mening kursilar ham to'g'ri keladi. Desam bor. Ana do'stlar. Yine o'zini sumkasida turibdi, yani ko'rsatib o'tganimiz. Kanva havo ishi durishini ko'rsating yana. Yana yengil olib turibdi. O'zi sumkasida turaveradi. Bahosini aytdik. 550 ming so'm dedik. Yine kelishiladi yine. 500 beriladi. 500 ming so'm bitadi короче, boyajni berilishadi. 500 ming so'm yine ishi turishi. Ikki xil balandlikda turibdi, ko'rdingizlar. Oyoqlari olinib qo'yilib o'zida turadi, bu yenglab turgani. Perchatkalar boyna, har xil perchatkalar. Termo noskilarimiz bor. Mana to'ppalarimiz bor yana yanadan. O'zida yanadan to'ppalar. Bu yerlarning baholarini endi daskanalni so'rab bilmay, endi bu chapkalar bor yana yanadan. Kelasizlar do'konda ko'rib olaverasizlar baholarni. Nima ham qimmat emas bular. Ya, krichoklarimiz ham Shiday krichoklarni. Hamma razmeri bor endi. Hamma razmeridan bor. Yana bu yaponskiy krichok ham tamom bo'ladi. Bular ham razmerlari keldi yana. Birlik, ikkilik, to'rtlik, beshlik, oltilik, yettilik, sakkizlik, to'qqizlik. Ichida 50 donasi bo'ladi. Bahasi 55 ming so'm bularni. Bu krichoklar zo'r. Bundan hozirgi jimix montajlar ham shundan ishlatilib turibdi ish krichokdan yana. Японский. Qaysi bular? Kasadaka deydi японский. Bularning bahasi necha so'm? 15 ming tushib keldi. Ishi 15 ming so'm, ha? Ichidan necha donasi bor? 2, 4, 6, 7simi? Narsani qarab. Ha, razmerine qarab bo'laveradi, ha? Ha, razmerine qarab bo'ladi ekan bu. Ikkilik, to'rtlik, oltilik. Bu tersine bo'lib ketgan yana. Masalan, shidaylar bor. Shidaylar. 05, 08, birlik, ikkilik, uchlik irayib boradi. Uchlik iri, to'rtlik undan ham iri, beshlik undan ham iri bo'lib ketgan. Bularda esa наоборот. Masalan, endi ikkiligi razmerini ko'rib tursa. To'rtligi уже midaygan. Oltiligi undan ham miyda. Yana ketaveradi. O'nligi dim miyda yana. Shu podlyotda dim zo'r ish kirchoqlar yana. Shu o'nliklari. Bola zo'r ekan yana ish. Banan o'xshagan Qaysilaridan bor? Figura boshqa. Ha, figurasi boshqa bularni уже. Bulardan necha bo'lib ketgan? 10, 8, 6. Bundan оборот ham bo'lib ketgan. Baholar 15 ming so'm bularni, to'g'rimi? Ichida 10 krichok, razmeri ulli bo'lsa 6, 7 krichok bayna bular chalakli. Bunda 2, 6si bayna. Boshqacha figuralarda. Har xil razmerda krichoklar bor. Xohlasangiz kalyonni hozir kalyonni krichoklarni ham, ruchnoy krichoklarni ko'rsataman sizlarga. Ne, 15 ming so'm donasi. Donasi 15 ming mana. Yana krichok. Yana krichok. Ha, bundan ham ullisi bor, oqaba. Ya ullisi ishi o'xshaydi. Bir qaranglar mana razmerini qaranglar, hozir razmerini ko'rsatamiz. Yana sizlarga bu kichkinarog'i. Kichkinarog'i. Yana ruchka bilan tenglashtirib ko'ring, ruchka necha. Formasidan farq etadi. Ha, xo'p, уже. Bular hammasi ruchnoy, yang bular. Qo'lda o'tilgan narsalar bular. Bular masalan shunday desa bilinadi yana. Yana shunday har xil razmerda kirchoqlar bor. Xohlagan narsalaringizni bu sistema bo'yicha, baliqchilik bo'yicha любой narsani xudo xolasa topib beramiz. Endigi eng qiziqli bo'lgan yeri yana destalarimiz. Bu narsani ko'p odam so'rab o'tdi. Nechik desta ishlatsak bo'ladi, qaysisi yaxshi deydi. Endi bularni bir obzor etib beramiz sizlar hozir. Bizda hozir dim ko'p so'ralib turgan narsa tamom bo'lib qolganidan. Ravshanbek, o'zing sen bu yerlarni yaxshi tushunasan yana do'konda. Kaydı. Tabii olmadı. 3 metreden 5 metrçe bo'ladi. 3, 3,5, 4, 5 metr. Bunun asosiyasi şu. Travel. Kaydı travel. 380 ip 5. O'zi baliq chiqarib turami deydi. Neler uchun shu kunlarga bu yil bir rekord qaqqa tutdilar. İşi özde tuttularmışın 36 kilo 300 geldi. İşi destede çıkardılar sana yine. Yepyeni Şırpı. duradi. Mana razmerlar ham почти tamom bo'ladi. Trava bu o'tgan yil keldi bular. 2 yillikda keyin baholari shu avvalgi baham ya. 135 dan boshlab 10 000 so'm qo'shilib turadi. 135, 145, 155, 165 ekan yana. 4 xil razmeri bor buni. Şeyda turgan 3, 3,5, 4, 4,5, 4, 5 metr. 5 metrlik yana. 3, 3,5, 4, 5 metr. Bular qayda emasdan, bu avvalgi bir обзор imizda ko'rganlaringiz bu 270, 3, 360 морской, ya'ni polchasi усиленный, 5 kilo vazn ko'tarib oldik. Yodingizda bo'lsa shu. Videosi bor mana, 5 kilolik chalaka, 5 kilo narsa olib Makka solmadikmi? Ovoz qilib, ha, nalarni tarazida solib videolar bor. Razmerlar kamayadi. Qayda special 2.10 dan boshlab 2.40, 2.70, 3, 3.60 gacha bor. Mana 200 ming. 200 ming so'm, 10 ming so'm qaytib boradi. 200, 190, 180, 170, 160. 100, 5 xil razmeri bor. 2.10 dan 3.60 gacha. 2.10 dan 3.60 gacha ekan. Ana transport длина 2.40 masalan. Bu ham чувствительность нормальный. Bularni Kolchasi. Baholarini любой yerdan so'rab ko'ravering. Nali bu bir 2 yillikda, почти 2 yil bo'ldi o'xshaydi, bir xil цена da turibdi bular. 4-yilga qaradi. 4-yilga qaradi, ha. U hali to'g'risi cho'poq bo'ldi dastamonimizda. Shu Bu model shu qayda story. Bular ham kamayadi razmerlari, hammasi razmerlar gavdam razmer. Bu ham shu 5 razmerda 2.10, 2.40, 2.70, 3, 3.60. Bu specialdan 10 ming so'm qimmat yuradi. Bular hammasi Astorian special ham силовой dastalar narsani kiradi. Ha. Internetdan qidirganda силовой Силовой ichida удилище deb qidirsa chiqadi, ha? Силовой deb qidirsa chiqadi. Ha. Belginlarda телескопический yo'l bilan chiqmaydi. Assalomu alaykum. 360 lika 210 ming so'mgacha. 170 dan boshlanadi unda, to'g'ri. 170, 240 180, 270 190, 3 metrligi 200, 210 ming so'm 360 lika. Belgilar 200 da to'xtasa, 10 ming so'm farq. Special 200 da to'xtasa, u Astoriyalar 210 da to'xtaydi. 10 ming so'm farq etadi ekanda. Testini so'rashlari mumkin, 180 grammgacha ekan. 180 gram 180. Testi, to'g'rimi? Груз atish narsi bo'yicha ko'tarishi. Butun joylar qiziq odamlar uchun qaydaroq bor. Nozik ekan, ha? Bundan ikki narsa shu. Qani ko'ralim mana. Mana o'sha ko'ralim nimajdan. 240. Qayda? Buni bahosi 160 ming so'm ekan. Uzunlik qancha buni? 240 bu. 240lik uzunligi narsa, uzunlik topmagan narsa. Test. Груз testi yozilganmi? Test. 10 grammdan 40 gramgacha ekan testi. U degani sinadi degani emas. Baliq bilan, любой razmer baliq bilan ishlasa bo'ladi bu nada. Baliq sindirmaydi bu vajlarni. Lekin bir yere ilishtirib, birdan нагрузка bilan tortsa, любой dastani sindirsa bo'ladi. Akkurat narsa. 240, 270 ligi emas bu safar, 3, 360 ligi bor. Без кольца lar bor. Prinseslar. Nelar keladi? Daya firmaniki bor. Dayu. 4 metrlik 100 ming so'm, 5 metrlik 125, 6 metrlik 130. 7 metrlik ham bor, 155 ming so'm. 7 metr. Havo. Shuni кольца li varianti ham bor. To'g'ri, kollektorni o'rtasidan borib turaveradi-ku. 4 metri 110 ming so'm, 5 metrlik 120 и Bu кольца li varianti. metrlik 135. Shu narsani кольца li variantidan bo'ladi, to'g'rimi? Argi без кольца, bu кольца. Ikkisini narsa bir. Ha. Prinses. Кольца li, кольца siz. Bularni Фидерный dasta, фидерный lar. Dayonikida. Bu Dayo firma, to'g'rimi? Dayo firma. Baholari 190 ming so'm, 200 ming so'm. Razmerlari? Ham boradi mana ish ko'p. Razmeri 360, 390. Фидер lar. Bu yoqda bir maqtab qaydani turi ko'p mana. Qaydan turi ko'p. Eng zo'ri ish qo'llaringizda ushlab, yani aytganimizdan ko'rib, Dastani o'zini turi ko'p. Bizlar aytsangizlar nechki kerak deb so'raymiz. Güç ishlatadigan bo'lsa birini beramiz. Bu nima degan dastasi bu? Bu ham qaydami yo boshqa? Qayda emas. Buni nasimida deb ishlaydigan ekan bu. Bitlanib turadi. Bu bir odamni ko'raylik buni. Magostar. Magostar 360lik ekan. 270 ming so'm pul ekan bu. 3 360 3 razmeri bor. 3 xil razmer bunda, to'g'rimi? Shunda 270 ming, orgisi 250, 260, 270 edi. 30 dan 80 gramgacha ekan testi. Uzunligi 360 eng uzuni. Bundan интересный yana bir destalarimiz bor. Bu Tohaniki Monster degan. Toha Monster. Yani qiziqli yeri. Zo'r yeri mana yoqqa. Bir yeri yoqqan yeri. 3 metrligi 130 ming so'm. 3 metr. Ava, testi 200 gramgacha. Voy voy. 200 gramgacha test. 3 metrlik. Keyin bularni ko'lcha boylanganini ishlashini qarang. E'tibor etgan bo'lsangizlar, ha, Girib bonus ketib, ham natib turmaydi ekan bu. Girib ketmaydi, bu yeri rezinka mana. Ha, Bu yoqda rezinka yana. Ursang ham netmaydi, ham girib ketmaydi. ha, ko'p Hamma odam urib ko'lchasini yengla, ko'p odam yenglanda urib yenglaydi-da. Ava. Urib yenglab 200 gram qo'lcha bo'lsa sindirib ham, beradilar. 200 gram bo'lsa ham чувствительности законный. Changini nazikkina vajina 3 metrlik Bu endi bular ham silovoy-ku. Silovoy. Bunda testi rost bo'lsa ham bahasi zo'r 130 ming so'm. 3 metrligi 130 ming so'm. Чувствительность, чувствительность bor. Ko'lchadan ishlashi zo'r, ishlanishi. Защита. Kalomni, ha? Yana material kelib turgan bo'lsa kamerada karbonoviy. Mana orqasi rezinka, Ha, bu yana rezinka. bu yoni kalomni qo'lchasi. Buradan nima aytmaydi, girib ketmaydi ichine. Nazik taraflarini shunday o'tgan. Vaqti ko'rinadi. O'qding. Ha, zo'r, zo'r. Karbon ham ko'rinib turibdi narsa. Ikki xil razmermi shunda? 270 bilan 3 metr. 120 ming, 130 ming. Test bir xil 200. 200 gram. 200 gram o'lcha. Yine deryaga yani lakka chiqaman 100 gramlık gruzda ataman deydiganlar uchun yine sizlere Shu shu. yana bir variant. Toza kelgan postupkada evajlar bular. Yana men shunning vajni ishlatadigan Roshanbek ana u ne bor? Bu novdan bu. Bu nov degan xilisi bu. Shimononiki 4 metrlik bor, 4 5 6 metr. Bahasi nechik bular? 160 dan boshlanadi 4 metrligi, 180 ming, 200 ming 6 metrligi. 6 metrlik ham bu. Bor. Endi nazik udishka bular. Основной udishka endi. Bularlari neymiş? Qo'l qarmaqa zo'r ekan-da, ha? Gramgacha borni olaman. Qo'l qarmaqa yaxshi ekan bu. Yengillari yengil spinzi. Yengil. Gramgacha. Yine masalan netib ko'taramiz ko'rsatib, yine. Sababi zo'r ekan. Eng ucunda дополнительный yine pama nesinde ortada nagruziga tushmaydan yuriydi. Ucam kalyonli ekan buni. Yo'q. Yo'q, o'sha uji netganini aytaman-da, belgilarga qaraganda uji Karbon litoy quyma. Ha, kuyma ekan, shu kuyma va pustoy xil emas ekanda, shu yeri ne. Keyingi dastamiz endi. Nima bu? Akuma Wolf Power. Original vech. Akuma brend. Akuma firmaniki, чисто o'ziniki. Telespan Akuma. Akumasi bahasi 160 ming so'm. Necha metr bu? 270lik bu. 270. Necha xil razmeri bor buni? 2 razmer bor. 2 razmer. 70 bilan 295. 270, 295. Test 60 gramgacha. Основной bu Blesna. Blesna ishlab bu. Bilesna zo'rda. Bizi shu направление shunday. Ha. Boshqa ishlatsak. Ha, uni qo'yib salar ham uzun chiqqan. Endi kuri blesna bilan narsa bo'lmaydi. Bu spinnik etib ishlatsangizlar ham bo'ladi buni yana. Bemalol internetda bahosini ko'rib, obzorlarni ko'rsangizlar bo'ladi YouTube kanalida va Rossiyanikinda. Bir narsani azaytda обязательно qiziqib ko'ringlar internetda. Endi ko'p odam Rossiyada buncha so'm, Bu yandan necha so'm, u vajni qo'yinglar. U falan yerda Rossiyadan oladiganlar Rossiyadan olaveringlar, bemalol. Ova, u Rossiya bilan bu yerni solishtirib bo'lmaydi, do'stlar. Rossiya nerede? Xorazm, Urganch nerede? Baholar baribir biza masalan foydalanamiz deb Rossiyadan kelamiz bu vajni. Rossiyada falon so'm ekan deb o'tirilmaydi. Bular Rossiyadan arzon. Yo'q, umuman aytganda shundan bir ikki odamlar baribir netadi-da, solishtiradi darrov. Shuning uchun u vajni solishtirmak kerakmaydi. Rossiyada yurganlarni omadini bersin, musofirchilikda yursa, o'shanda olib biladiganlar olib qarshi yenglab ikkalaverasizlar. Lekin Rossiya bormaydigan bu yerda ishlab yurgan odamlar bemalol kelib shonni bahosi bilan bir xil desa ham bo'ladi baribir. Solishtirib ko'raveringlar. Bu vajni masalan yana qayda bu yoqda 10 so'm ekan, bu yerda 20 so'mdan qaydani turi ko'p. Ishning o'zimda sizlarga bir yo'q deganda bir 10 xil qayda netib beraman, chiqarib beraman. Men biladan hali, men hamma vajnisini yaxshi tushunibman bularni baribir. Men o'zim ishlatadigan ish Travel ishlataman, Bendau ishlataman, Sprint testda ishlataman, lekin ino bu zo'r, ino bu zo'r, ino bu zo'r deb chiqadigan bo'lsa, bir-biridan zo'r bo'lib ketaveradi bular. Shuning uchun do'stlar, kelasizlar, xohlagan turda, xohlagan feeder islami, organni ne desam, карпоид islami, udilishi organni без кольца desam, hamma sizlar xohlagan o'zlaringizga yoqadigan narsani qo'llaringizga o'xshab ko'rib olaverasizlar. Ina o'zimiz ishlatadigan Bendau dasta masalan. Men shu dastani bir marta oldimdan kelib to'rtni olganman. Kimi ma bir dasta spinning tayyorlab ber, qaysini olasan desa, to'g'risi ko'p odamga ish verish tavsiya etdim. Shuni desa ishlatib ko'r. O'shim zo'r. Masalan, men lishni o'zim shu vajni ishlataman. Shuni o'zimga yoqqan. Ko'p odamga bu yoqmaydi, ha deydi, so'mkama sig'maydi, ulli deydi. O'zini yoqadanini oladi, keladi, ko'radi, o'shaydi, ma ish yoqdi deydi, oladi. Bu har kimning o'zini tanlovi bo'ladi. Shuning uchun kelasizlar, bemalol ko'rasizlar, baholarni solishtirib ko'ringlar. Kelishtirib, chiroyli narxlarda qo'yilgan. Ha, endi карповик larni ko'rsatamiz hozir. Yana карповик lar qaysilaridan bor? Qaydan ekan bu? Qaydani карповик yana. Qaydan kapelani bor, 360 390 razmerda. 3 xil testda bor. 3,5 yil bor, 3,75 yil bor, 5,5. Bu elbow degani nechikina masalan? 3 yil test, to'g'rimi? Test. Ha. Bu eng груз otish bo'yicha eng nasi necha gramm aytasiz? Основной кормушка zimaka ishlatiladi. Dom грубо ishlatmagan bo'ladi. Bularni kim kuchi yetgancha otib bilaman deguncha, masalan, 100 gramm, 150 grammlik груз qo'yib otaverasizlar. Otib bilgan odam 200 metr otadi. Emas, yana bosh barmoq bo'lsa, bosh barmoqdan noziklaridir. Dunyo bo'yicha rekord ishining карповой dastada atilgan eng uzoq atilgan 220 metrmi? Necha otib ketdilar o'xshaydi menimcha. Men ko'rganim. 220 metr atganlar. Bu ishining Transport chexoli bor o'zini. 280 mingdan boshlanadi, 310 ming so'mgacha. 280 280 ming, 310 minggacha, to'g'rimi? 310 ming so'mgacha bor. Alloh. Yana kelaverasizlar карповик larni. Ular tezkor bor, ularni украинский neralar bor, Zatexlar bor. Mana qimmat ham bor, xohlasangiz arzon xil ham bor. Средний masalan yana ham качество si ham zo'r, qaydan Карповой sezon tugayotir, qaranglar, 450 ming so'mdan boshlanadi. Brian original va Ukrainaniki. 450, 490, 570, 570 ming so'm. Falandan 50 ming so'm скидка shu Briandan. Ha, ish Brian карповик lari. Brian карповик lari 50 ming so'm скидка shu yozilgan bahodan. O'zi bu bahodan o'zi bir qidirib internet qiziqib ko'ringlar, yana 450 ming so'm Brian Classic Car. Shunda 400, 400. 440, 400, 520 ming so'm. Ana 570ligi 520 50 ming so'm har nedan dasta xalangizni ushanglar 50 ming so'm. Varianti bor yana. Скидка atamiz dedi ana. Brian Apex 360, 390 razmerlari bor. 390 2 xil testida bu 3,5 bilan 4 yil bo'lsa bu. 600 ming. 600 ming so'm. 550 shunda. 50 ming so'm bundan ham qaytiladi. Ana. Shu xudo xohlasa yangi yilgacha davom etadi. Yangi yildan ishi bahodan, ishi yozib qo'ygan bahodan 50 ming so'm qaytib beradi. 600 deb qo'ygan bo'lsa 550 ming so'm. Ha, demin qish o'tadi, buni sezoni keladi, olib qo'ysangizlar, bahorni boshi bilan карповик chilar. Karpovini to'g'ri bu. Karpoviklarni- Desangizlar, транспортировка si boshqasi. Bu ish bilinadi-ku. Телескопический variantlar. Ha. To'g'ri, girib turadi. 30lik Bendau firmaniki 200 ming so'm. 200 ming so'm. Ha, bu телескопический kelib chiqadi. O'zimda yig'nab turaveradi. Ha. Undan kamuflyaj расцветка lari bor. 390lik. Mana 390 mi bu? 280 ming so'mlik bu. Ha, 280 ming so'm yana karpoy. 280 ming so'm. Keyin Kayda firmaniki bor. Igor Ice 390lik. Bular sal qimmatroq chiqdi bu safar, 370 ming so'm. 370 ming so'm. 370 ming so'm. Размер i 390. 390. Keyin damdan boradi beri. Kayda 390lik. 390, 375 L ekan. Bunda ko'yna baho bu 330 ming so'm. 300 ming so'm. 300 ming so'm. Ha. He. Ya yana kolchalar ham. Buni qo'lchasi dim усиленный ekan. Buni ikki taraflama berilgan. Sik. Sik deb aytiladi. Ha. Ksik, Ha, sik. sik deb aytiladi. Ha, ikki yondan nasi Bularniki ham shunday ishlatilgan. Boshli hammasi shunday ekan. Ha. To'rttisi ham shunday eng ujundan tashqari. Shunday narsalar. 360 bilan 390 bor buni. 300 ming so'm. Ha, 30 ming, 30 ming so'm sik bor. Ha. 300 300 330 bo'ladi shunda. Ha. Yo'q. 300 290 bor. Ha, 300 290 bo'ldi. Argi 330 340 bo'lgan bo'lsa, shunda 30 30 ana скидка bo'ladi. Karpoviklardan qaranglar, yana ham eslatib o'tamiz. Shu karpovik klassik nau bu. Brain. Brain. Brain firmaniki 50 ming so'm скидка. 50 ming so'm qaytariladi ishi karpoviklardan. Shu 90, 360 размер lari. Ana 50 ming so'm yangi yilgacha скидка. Buni oldi ham. Skylark Kayda 275lik. Bir блесна ni ekan bu. Bu блесна chilanki bu, to'g'rimi? Oho. Oho. Boshqacha narsa. Hujjat. Qo'limni ushlasan. Nima ushlab turganda bir ya, sutni miyda shilpi nelar bo'ladi-ku, shaqalari. Shuning bu yengil ekan. Qo'lim harom edi блесна atganda. O'zimni bir videom bor Instagramda turgan. Yaqinda nada sezon boshida 5 kilolik lakka tutadim блесна. Buni bu chetda bezak qo'yganim. Katta bolalar. Bunda bezak qo'ymoq rivojlansa. Ko'rsatmay, hech kimga ko'rsatmay qo'ysam topaman baribir. Nima deydi buni adini? Monster qayda? Mashallah. Болотовый цвет, ha? Хаки цвет. Хаки deydilar, ha? Ikki bo'lak bo'ladi. Yani zo'rmi nelar? Buning uchun chetda gizlab qo'ysizlar buni men uchun aytmayman. Bo'ladigan varianti. Tez saqlash. 110dan 250 gramgacha testi. Buni bahasi necha so'm? 370 ming so'm. 370 ming so'm. Bu телескопический boshida ekan. Ikki bo'linadi. Ikki bo'linadi bu. So'm 69. 270 ekan bola, 269. Ya. Qarmoqlarni ya, mashinada jentralarni katta bolalarniki ya'ni bu qarmoqlarni narsa dastalanish ustidan bu. Ha? Chiroyli o'zi ekan. Qo'limda turishlari ham. Mana krokodil bu yoqda yotdi bu oq. Bu krokodil emasmi? Krokodil emasmi yo bu? Yo'q, bu ham Bu nima bu? Brian'ni nesi? Brian firma. Deb aytiladi, Apex Bot. O, bu yengil ekan-ku bu. Bunda Man krokodil bu yana qo'yib beribmiz. jamoalarda Ha. tipi bor, ikki dona, uch dona. Отдельно. Shu лодочный фидер bu. Ha, feeder. Feeder ne? Bot feeder deb aytiladi, лодочный фидер. Uch bo'lak bo'ladi, bundan boshqa. Dim yengil ekan-ku. Yengil. Lekin testi katta, 250 gramm bor. 250 gramgacha. Man bu oq krokodillar shu цвет da-ku, shunga bu yoqda adashib turibmi deyman, u yoqda turibdi krokodillar. Bu boshqa o'zi ekan bu. Endi shu kreslolarni ham bir ko'rsatib beraylik. Trendda bo'lib turgan kreslolardan. Nov kreslo bu. Kreslo shezlong. Shezlongdan shunday plyajnilar aytiladi. Ham yotadi, ham o'tirib yotsa bo'ladi. Dam olib o'tirsa bo'ladi, yo'q yotaman desang ozgina. Ha, o'zi yotib Любой положение belgilasi bor. tuzadani bormi? Taqib turadi yana bo'ldi. Bossa taqib turadi. Yani o'tirib zontik deyinda er kapaqa bir sat keladi-ku shunday vaqtda. Bos degandan to'g'ri turib ketaverasan. Yo bu qayirmasin desang, yo fiksator bu qatirib turadi. Qatib turaveradi. Bu раскладной yengni olishi. Bir sumka tikilib tursa, sumkani ichida turaveradi, chiroyli bo'lib turadi yani. Bahosini necha so'mman? Так. Bu 750 ming so'm. 750 ming so'm ekan yana. Material ham, tovarlar ham dum mahkam ekan. Bu yana trendda yurgan kreslo. Ham раскладушка, ham kreslo. Buni ko'p odam internetda ko'rgan bo'lishi kerak. 1 million deb sotuvga qo'yib yuradilar buni. 800 ming so'm, hozir Keyin 750 ming so'm. 900 ming so'mga tushirdilar. Biza to'g'risi namasdan biza bahoni 800 ga tushirgandan keyin уже aranda görmey qoldik bu vazn. Tushdi, biz hozir 750 tushirdik. 750 ming so'm yana. Kime qiziqli bo'lsa go'shaki bor. Yuklanadi xohlagan. Falan gradusda turadi. Turaverasizlar. 50 Keng, mo'l, katta Любой- uchun bor, meni ikkalam olsa bor deyish uchun. Shunday ish. 750 ming so'm ha? 750 ming. Balıkçılar Dünyası magazininde sotuvda mavjud yine. Yana раскладушка Keyingisi ham раскладушка, ham kreslo. Men bo'lsa kreslo bo'lib turadi. Yan başından bir görüverelim. Bu hamşı Shu durishdan bir zamon uxlab olsa bo'ladi. Oyog'ing ham qarimaydi, deyadi unday bor. Yo'q, yotaman bir zamon desangizlar. Oddiygina tushadi. Yana yeradi. Oyoq chiqadi. ha, polniy раскладушка ne bo'ladi ekan bu. Bunda döşek ham bor. Komplektda keladi. Ha, komplektda o'zini do'shaki bor. Döşeki bor. Shu durishda yotsa bo'ladi. Yana beri pastga ketadigan bo'lsa, oyoq regulirovka etiladi. Uch положениеda. Ha, bu yeridan diklanadigan yeri bor ekan. Bosib Ha, yana bir yuklab yotsa bo'ladi. bossa yana nekkandan chiqaveradi-da. Har xili. Ya horg'an vaqtda oyoqni bitta balandroq qo'yib dam olaman deganlar bo'ladi. Shunday vaqtda diklab qo'ysangizlar. Buni bahosini necha so'm? 650 ming so'm komplekt to'shaki bilan. 650 komplektinde döşeki var doğru mu? Al. Yana o'zlarimiz klientlar bo'lsa, sen o'zgartirib beramiz. Yana полный рост. Yani gelsengizler üstünde alganlarınızda. 78 9. Serken 1.80 sen. 1.78. 1.78 yine. Ansat. Yine almamda yana shu. Yana o'zi yine almamda ko'rdingizlar fikrimni buni. Eng alt dursun. Shu ko'rdingizlar. Yenen var mı? Şimdi şuna okşayan bir raskala yatama. Раскладушка. Bu raskala o'zi axir. Ya bu ham kresla i raskala düşken. Raskala düşken o'zi bu doğru mu? Yine yengin alt duruşu. He. O'zini chexoli bor, chexolida duradi. Qo'lda turadi, yomon. Plus matras. Matarası bor. Yine açılışı. Bismillah desa. Burada bu. 120 kilo vес ketdi. 120 kilo вес ko'tarishini aytilgan, to'g'rimi? 150 kilo odamlar ham o'tirib foydalanib yuribdi. Olib bundan shunda yana дополнительный 3 ayakı bor. 1, 2, 3, 4, 5, 10 ayakta bu. Her yer bo'lib turadi. Zo'r yerda. Ha, yot. Beklanadi. Yotgandan Onlardan sığadi. chiroyli bo'lib turadi ekan. Yotganda Ya ko'p odam Shagayishga boradi, yo Qozog'doryoga boradidan, Skorpiondan, falangadan keladi deydi. Ina ish olib qo'ysangizlar, oyoqni uzatib qo'rqmay yotaverasizlar. Buni bahasi necha so'm? Bahası 750 ming so'm bahasi. Tamam, yeng olishi. Yana bo'ldi, всё. Yeng olib turadi o'zini remeni qayishi o'zida ildirib qo'yaverasizlar. Xullas, hurmatli baliqchilar, nechik variantda kerak bo'lsa, ko'rib olaverasizlar. 5-6 xil раскладной, раскладушка kreslolarimiz bor. Matraslari bilan bemalol kelib hech qiynalmaymiz. Bir-biridan tanlab, ochiq ko'rib olaman desangizlar, ko'rsatib beradi yine bolalar shu yerda. Shuni boshqachasi почти bir xil buni ham oyoqlarini. Lekin бюджетный bu 550 ming so'm ekan. Yine bu shu ish bu ham. Döşek yo'q, matarasi yo'q ekan. Matras yo'q, всё. Bir dona matrasında 550 ming so'm yana. Hamma yerine göre aynı ayaklarına. Şimdi burası buraya da paramızın buraya da sen de televizyon için bağ yok emas. Şu narsani birgina shu do'shaki yo'q, bo'ldi. Boshqa narsasi hech na yo'q. Birgina shu hech. 550 ming so'm, bu 750 midi? Orqasi? Ava. 200 ming so'm farq etib turibdi. Bir ko'rpacha tashlab, ya o'zlarimizda arginning nelar bor. Karimatlar bor. Bunun materialı floating главное. Bunun yine adamın boyu nesi buna her şu variantı var. Yine hayatım anlamda yandan dayı var. Kelaverasizlar xullas. Zo'r narsalarimiz keldi yine. Hurmatli Ribaki Xorezm kanalimiz подписчиклari, baliqchilar, musofirda yurgan do'stlar. Bu yondan vaj ko'tarib kelishadi, тем более chegara bekli bo'lgandan keyin yarishni o'zi kilosi falon so'm bo'lib ketgan. Ishlanglar, azzatib, vaj olaman deb vaqtlaringizni ham yo'qotib turmaysizlar, kelasizlar, ish yerdan olaverasizlar hamma narsani. Dunyoni vajini ko'tarib kelib. Kisalaringizda bir pachkani kelasizlar, xohlagan narsani olib chiqib ketaverasizlar do'kondan. Hamma narsa bor. To'g'risi, bunning assortiment вообще ko'p. Xohlagan narsalaringiz bor. Bunning magazin to'g'risi. Men даже Toshkentga borib bunning ullu magazin, bunning baholarda ko'rmadim. U ya bir nima emas. Borib ko'rganlar to'g'ri aytaversinlar. Nov kerak bo'lsa, fonarik deysizlarmi? Bu yon tarafda tayyor yana spinniklar, удочка lar, mangal. Bu yonda yana nelar ham bor. Любой xohlagan turda fonariklar, termozlar, stakan deysizlarmi, набор deysizlarmi, sumkalar, зимний eshiklar, gaz ballonlar, kichkina gaz plitalar, kichkina kichkina, любой narsa bor, любой hamma narsa bor. Kelasizlar, xohlagan narsalaringizni ko'rib, чистый мужской do'kon bu, мужской magazin. Kirasan, qo'lingga bir narsa qisib ketasan. Обязательно shuni bir narsa mancha chiqib ketib bo'lmaydi bu do'kondan. Kelasan. Shunda. Yana садок larni xili xillari bor. Ko'p odam ne so'raydilar? Buni rezinkalardan so'raydilar ko'p odam. Yine balığa borsangiz har xil bo'ylalar kelib turibdi, zo'tib tayyor. Sizlar qiynalmasin, kelib to'g'ri olib ketaverasizlar. Uylaringizda o'tirib bu tayyorlayman, bu tayyorlayman deb o'tirmaysizlar. Жмых larni xili xillari bor. Yine жмых larimiz. Bunda quyoshda o'tiraman desangizlar, kallaga yeb o'tiradigan zontiklar, yine жмых lar. Har xili. Yurib non bilan o'zini ham yeyverasan, yeb ketaveradi. Ha. Pachkali ham bor, donali ham bor. Yuraverasizlar har xil vajlarni. Ha, kelaverasizlar. Manzilni bilasizlar, Chalish yo'lida. Ina bu kursini ichi kursini o'zimiz ishlab turibmiz. Dim zo'r bu. 100 kilo odam, 120 kilolik odamdan ko'taradi buni. Karmushkalar desam. Xullas, men sizlarga u kerak, bu kerak deb so'raysa, doğrusu hamma narsani men уже kallam chashib ketadi bu do'konga kirsam o'zim. Ya pichoqlar. 60 ming so'm. 100 ming so'mlik ham bor. Fanariklar, durbin desam. Sizlar so'ragan narsalarni hozir bu yerda men ko'rsatib berib bilinman, lekin kelsangizlar o'zingizga kerak narsani topasizlar. Shuning uchun bemalol kelinglar, ko'ringlar, tanlab olib ketaverasizlar. Hamma narsa bor. Sog' bo'lasizlar. Kim do'kon nerda, shunning do'kon nerda bor deb bilganlar shu videoni yorib qo'yinglar, o'zlari topib kelib ko'rib adashib bilmaydilar. Bor ekan bizadan shunday yer deb bir tan berib ketadilar. Rahmat eshitib o'tiraverasizlar. Sog' bo'lasizlar. Ha, Ro'shanbek xizmatda kelsangizlar shu yerga. Yemlar. Yemlarni bor. Menenka formalari 25 ming so'm. 25 ming so'mdan yana kormalar. Menenka. Bu uyda xamir o'tib netib o'tirmaysizlar, hamma o'zi bor. Chempion 30 ming so'm. Ha, 20, 30, 25. Xullas, Matnazar aytaman odamlar bemalol kelsin. Nov so'rasa baliq tema bo'yicha hamma narsa topiladi deyman. Hozir her kimi hozir birovlar yozadi, u bormi, bu bormi deb. Bor. Xudo xohlasa 90% narsa bor. Qo'rqmay aytib bilaman, 90% so'raydigan narsa bor do'konda. Men bilinman, sizlar so'raydigan narsangizni men hozir bu yerda nov so'rashlaringizni bilmayman, lekin 90% baliqchilikka taalluqli bo'lgan narsa bor. Shuning uchun arkayin aytaman bu vajni. Bu fonarika voy voy Kerakmi meni? 330 ming so'm dedi. Bu kilometr tashiymi bu? Nima bu? Yo'q, ham bu ikki xilasi bor. Yana bu diod отдельно yana bu. Bu отдельно yana bu дальний. Ko'chaga chiqib yoq ko'r, ko'cha qarang'i. Ko'chaga chiqalik qani. Orqaga chiqamiz. Ha, arka tarafda ko'ramiz hozir. Qarang'i ko'cha. Siz qani? Voy. Bu Bu ближний. Ближний si? Chiqib yana ko'chani bu tarafi. Yap-yoqdi. Ikki dona bo'lsa to'yxona to'kkazam bo'ldi. Yana necha yanadi bu? Bu nima? O, tochka tashiydoni bor ekan. Donani. Ey, samolyotga tushirma. Bu yayqon beradi. Ha, tuzilaveradi, ha? Mashalloh. Alaykum assalom. Bahasi 330 ming 330 so'm. ming so'mlik bu. Yo, orga yongani cheti yonadi ekanda, ha? Bu cheti yongani. Bunda prosentini ham ko'rsatib turadi. Ha, zaryadni, ha? Ha. Zaryad narsani. Qani yongani yoqma. Hop, yop, Qop qorong'i girsang boshqachada bu. yop, bo'ldi. Yaproq deb tashlaydi ekan, u chan desa. Hamma yer polni yonib Hamma turgan, yonib turibdi. Даже telefonni kamerasi polni yoqqa tushib turganlarni qarang'ini ololmay turibdi yana. Polni nani olib turibdi. Qo'lni artib bo'ldi. Nima joyi? Fonarikni sori go'k yonadonlar ham bor ekan, yana baliqchilar netib o'tirmaydi. Shu yerda yoqib ko'rsataman uni. La, yonishi go'k yondi yana. Yomon cho'kib tashlaydi bu. Yo'q, yana. Bu oq yanadi. Ha. Потолок da bilinadi, ha? Bu sari yanadi. Ha, bu sori ekan. Bu suvni ham polni suvni oladi bu. Topmasang kerak suvni. Yo'qotgan. Hava suvni oladi, sori ochadi axir. Go'k, oq, sori. To'rt xilmi shunda? Uch xil hamda. 3 3. Bu go'k ham yana Bu fos tayoqlarni. Nelarni, şimdi fosforni leskera bana. E'tiboringizda Ha, yonib turadi. o'zi yonib turadi ekan Spinik mana. uchlari yine gökte yaxshi ko'rinadi. Ha. Geçti. Vergilar. Yine bu nasıl keladi. Qarang'ida yoqib turadi. Ha. Ular belgilar yanmay turibdi. Qo'shildi, yonadi. Olgandan keyin ham, o'chirgandan keyin ham yonib turaveradi. Yo'q. Yo'q, buni o'chirsang, hozir o'chirading, ha, tushirsang yonib turibdi. Duriyib turib o'chadi-da. Fosfor. Bahası maniki 300 ming so'm. 300 ming so'm. 300, argı 330. To'sh uchun deydi, arzon variantlar ham bor. Buni olib qo'yasizlar. To'sh uchun o'xshaydi, arzon variantlar ham bor. Shu vajni arzon xilisimi? Ama bilmiyorum, reklamada ko'radilardan o'xshatadilar. Ha, Bu 110 ming so'm bu ish. 110 ming so'm. Ha, endi ikkisini bir yerga qo'ymasang shunday vaj deydilar. Protsent ko'rsatadi. Lom tashlashi yaxshi, yomon emas. Ha. Bu açıp net taşıdı ha. Ya endi argı doğrusu argını ko'rsatgandan keyin bunga doğrusu. Ha, 180 ming so'm мощный. 180 ming so'm bor. Yoqmasa olib tashlaysizlar, olinadi. Bunda narsada. Ha, to'g'ri, yechib oldim. 180 ming so'm, bu ham shunday. Tashlashchi. Protsentini ko'rsatib turadi, powerbank sifatida ham ishlataverasan. Ha, полный telefon ham zaryadlash ketilaveradi ekandan bundan power bank atib. Bu degani nasi güçlüdan bulan bataryası. Bu varianti bor, bunlar ham yarak. Bunun bahası yazılgan mı? 220 ming so'm. 220 ming so'm. O turi ko'p mana, bir biridan o'xshayveradi fonarikda ham. Yani kuchamroq, yarak, bu ham zo'r tashiydi. Yani tashlashlar 50 ming so'm. 50 ming so'm. Ham Bu ec ya giyişte qo'ygan. yana bir yana barchaladanlar mesela VSBT'de bir ham zo'r ekan bu. 50 ming so'm. 50 ming so'm, lekin zaryadini ko'rsatib turibdi, tashlashi tim zo'r ekan. Yo'lda yurganda masalan yoqib ko'chaga, ark ko'chaga chiqib kejakda qorong'i bo'lsa, shunda olib qo'ysa zo'r ekan. Xullas, Ko'rsataman desang, ko'rsataman desa, va vech ko'p, haqiqatdan ham. Kerak bo'lsa, o'zing ham bilmaysan bu yerda nov baliqlarni. Odamlar gap so'ragandan keyin boradi o'xshaydi deb yuriysan. 3000 metrlik leskalar bor ekan. 3000 metr. Men 1000 metr deb yuribman hali. 3000. 1 kilometr. Bu 3 kilometrmi? 3 kilometr bu. Buni bahasi necha so'm? Bahasi endi Bahası bunda yozilib turibdi 400 mingmi? 480 ming debdik mi? 400 400 ming ekan. 400 ming so'm. 400 ming so'm ekan. 3000 metr. 3 kilometr. Evet. Ekan, olib ishlataveradi. Birini olib qo'yasan, biringni oxirini yetadi ekan. Bir sezonda. Olmasa ko'rib minnat turaverasan. Kelinglar, ko'ringlar. Kelsangizlar xursand bo'lamiz. Shunchaki kelib va jamin chiqib ketsangizlar ham xafa bo'lamiz, ko'rib bir ko'zni quvontirib ketaverasizlar. Videomiz yoqsa laykni asirtib bosib, kommentariyani bangillatib tashlayveringlar. Shu bir dana har bir ko'rgan odam bir marta layk bosib berish qiyin emas. Bir laykni shunday ko'rib boshlaganda bosib qo'ysangizlar ham bo'laveradi. Keyin orqaga o'tirib ko'raverasizlar. Ha, biza ana shu kichkina mehnatimizni bir qadrlagan deb tushunamiz shunda. Sog' bo'lasizlar. Подписка bo'lmaganlar подписка bo'lib qo'yinglar. Videolarimizni ko'rib boraverasizlar. Bu yoqda endi зимний рыбалка ham boshlasa, o chiroyli chiroyli videolarni qo'yib turamiz. Sog' bo'linglar.